Mana bugungi kunda 290 mingdan ziyod otalarga farzandlari uchun aliment to'lash yuklangan. Lekin 172 ming nafari o'z farzandi oldidagi majburiyatini bajarishdan bosh tortib kelmoqda. Oqibatda bugungi kunda aliment bo'yicha qarzdorlik 115 milliard so'mdan oshib ketgan. Shu bois aliment to'lovlarini kafolatli ta'minlash bo'yicha yangi tizim joriy qilinadi. Jumladan 2022 yil 1 yildan boshlab majburiy ijro byurosida aliment to'lovlari jamg'armasi tashkil etiladi. Unga dastlab 50 milliard so'm yo'naltiriladi. Mazkur mablag'lar 3 oy ichida undirish imkoni bo'lmagan alimentlarni to'lashga ajratiladi va qiyinchilik o'zlari byuro tomonidan undirib oladi. Nimaga desangiz, u otani ishi ham yo'q, sharoiti ham yo'q to'lashga. Bu faqat gapirib qolaveramiz. Shuning uchun bu yangi tizim bo'ladi. İlacı yoklarga pulini to'lab beramiz. Keyin majburiy ijro byurosi o'zi bu pullarni yig'ib oladi.